أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله كهم بسن يرتكن رب مزج شكران لرمز بسن قاردام لم وقيت كن سورة كهف دج معنا لر اونجا آمختبوجن اونجا آشفتبوجن نور لر فايز لر قلب لرمز نمنبر يتسن kitoblardan Kim surayi Kahfni avvalgi 15 oyatini juma kuni o'qisa ba'zi nusxalarda ba'zi matnlarda 15 oyat degani yo'q surayi Kahfni deb ketgan Kim surayi Kahfni 15 oyatini juma kuni o'qisa Ul cuma bilen bul cumanı örtesinde kılgen berçe günahlarını Allah keçiredi. Kıyamet günü Allah'ım onu cennetke kirtedi degen hadisleri kegen. Tinglep koysa ya. Şimdi kulak saptırsa ya. Braderler Rabbimizin fermanını körün. Rabbimizin fadli keremini körün. Bendelerge bul kadar mihri oneken. Şunu dinleyip dursa, kalbi bilen ihlas kılıp şunu eşitip dursa yeken, bir kapteli günahını Allah keçirerekken, bunu okşayken sevap emeller cüm'ada bisyardır. Allah'ım cüm'anı her ziyalik, cüm'anı her faydalik, cüm'anı her orunda kılınırken sevaplik işlerden berçemizge nasip etkin. Men yehdihillah fela mudillalah. Eğer Allah'ım hidayet etse, kim ne Allah'ım hidayet etse, onu hiç kim edeştire almaydı. Ve onu eksi hem, eğer Allah'ım edeştirip koysa, onu kim doğru yolga saladı? Ey Allah'ım, berçemizi rahı rastge, başlayın. Saniyen Hazreti Peygamberimizge, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge, Durudu salavat ve selamlarımız olsun. Muhterem azizler, bugün Sile-i Rahim Oz Ara Muhabbet Geravı degen mevzuda idaramızdan ulemalar bu yorum namanı bu mevzunu veriptiler ki cemiyetimizde hazır yaşayetken devrimizde hem bundan evvelki devirlerde hem ve bundan keyingi devirlerde hem Bu mavzu özünün ehemmiyetini yok etmeydi. Zira dinimizdeki en yüksek emellerden, en muhum emellerden bittesi Sile-i Rahim. Sile-i Rahim'in tercümesi. Sile degeni yapışış degeni, birikiş degeni. Hazreti Kündeyem Arapler Sile deydi, Laska deydi. Skauç, Barko Skauç. Ne yapıştırıp koyu degeni. Oşan adını laska deydi. Yani sile degeni yapışmak degeni. Arham degeni sile-i rahim. Rahim degeni beçadan degeni. Bola payda bola degen cayna adını beçadan deydi. Bunu kelip çıkışı. Bu sözünü kelip çıkışı. Allah'ım ayeti de itedim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام سورة نسان برنجي آياتي ده اللهم ايتالي شنينديك ارتالر انجزدك اوز ارا معاملالر ده نام كيلترلوش الله دن وقرنداش علاقالرن ازشتن قرقينلر الله دن قرقينلر Sile-i Rahim'ni uzuştan korkuyla. Sile-i Rahim. Hazırki Türkmenistan'ın
Mara degen yere de 734. Hicri'de 734. Miladi'de Abdullah ibn Mubarak el-Mervazi degen bir ulu zat doğru geldiler. Hazırki Türkmenistan'ın Mervazi'de 734. 798. yılda hazırki Irak'ın Anber degen vilayeti de şehit bu geldiler bu adam. Cengde şehit bu geldiler. Abdullah ibn Mubarak el-Mervazi. Bu adam İmam el-Buhari'nin İmam Müslim'in ustazları böyledi. İmam Ebu İsa el-Tirmizi'nin ustazları böyledi. İtibar verin ya. 798 de ötken bu seler Abdullah ibn Mubarak İmam el-Buhari 810'da tuğul geldiler. İmam Müslim 821'de tuğul geldiler. Az yine yetmeyi koyan İmam Buhari bilen İmam Müslim bu kişinin kuruşlarına bir 20 yıl yetmeyi koyan. Mana şu kişinin hadis toplamlarda bir hadisi kudusini okuyanım var. قال الله تبارك وتعالى أنا الرحمن وخلقت الرحمة واشتققت لها من اسمي فمن وصلته وصلته فمن قطعته قطعته اللهم ايتانا بندلر ممن مهربانينز ممن مهربانينز رحمن ممن رحمن من يرتكم من رحم دیگر بچدان Onani qornini men yaratganman. Men yaratganman bandalar. Unga nomimdan men berganman deydi-ya. Rahmon, rahim o'xshaydimi? Rahmon deng, rahim o'xshaydimi? Allohim aytibdi, men berganman. Siylayi o'sha rahimga nomimdan men berganman. Onangni palon joyi, tugun joyi deb so'kadigan bor-ku, uni pastkashligi shetda. Onayni palon joyi, tugun joyi, o'zing tushgan, otang tushgan, butun payg'ambarlar tushgan joyini so'kyapsanmi? Onani so'kish, onani u joyini aytib so'kish la'natlangan. La'nalloh man la'nal validayhi deganlar Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Onani o'sha joyini qo'shib so'kkanga Allohning la'nati bo'lsin deganlar. Ketini eshiting. Ey bandalar, menman Rahmonman. Rahimni men yaratganman. Unga nomimdan men berganman. U bilan bog'langan bilan bog'landim, uzilgan bilan uzildim. Siylayi rahim degani mana shundan kelib chiqqan ekan. Ya'ni qarindosh degani bitta qorindan tushganlarni aytar ekan. Akani, ukani, opani, singilni aytar ekan. Mana shular bilan bog'langan bilan bog'landim, uzilgan bilan uzildim. Rahim degan so'z shundan qolgan ekan. Yana bir oyayi karimada qarindoshlik aloqalarini bog'laganlarni maqtab shundoq degan. Mana shu amalni bajargan, siylayi rahimni bajarganlarni Alloh maqtagan aytadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ular Alloh bog'lanishga buyurgan narsalarni ya'ni qarindoshlar bilan aloqani bog'laydilar mu'minlarni musulmonlarni sifatlab turib Alloh aytadiki ular deydi aka ukasi bilan opa singlisi bilan bog'lanadi ular deydi Bandalarning qarindosh aloqalarini bog'lashi Alloh taboraka va taologa sevimlik ish bo'lganidan uning mukofotini ham bandaga eng sevimlik ishlardan qilib qo'ygan. Ya'ni Alloh taboraka va taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tillari bilan siylay rahim qilganlarni rizqini mo'l, umrini uzun qilishni va'da berganlar. Rizqini mo'l, umrini uzun qilishni va'da berganlar. Hayotni ko'ring. Oilada 3 ta bola, 4 ta bola, 5 ta bola, 6 ta bola, 7 ta bola va hokazo bola. Shulardan bittasi shu 5 ta boladan, 4 ta boladan, 3 ta boladan bittasi lokomotiv bo'ladi. Tortib ketadi qolganlarini. Hech e'tibor berganmisizlar? Hayotni qarab turing. Xuddi ana shunisi aka-ukasiga, opa-singlisiga mehribon bo'ladi.
Doğru haliki Ruslar aytgan edek, semiye bez urodov ne buvayd degan edek, bitta badbahiyam bo'ladi. Ko'rmaysizmi? A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Tabbat siyada abi lahabin va tab deganni ko'rmaysizmi? Ve birodarlar, Abu Lahab payg'ambarimizning amakilari bo'ladi. Abu Lahab payg'ambarimizning amakilari bo'ladi. Allah tebarek ve ta'ala'nın hükmünü korun. Oşange yaraşa yürek, oşange yaraşa muhabbet, oşange yaraşa itikad, oşange yaraşa birerken oşa adamlarga ana şunisi aka ukasiga opasingisiga mehrivonlik qilib ana şu tortarken. Nega tortarken? Nega unga Allah birerken? Onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua kıpa genekenler. Allah'ım umriga rızkıga berekat birgin deyip. O'shandan buyon akasiga, ukasiga, opasiga, singlisiga yaxshilik qilganga Alloh beraverar ekan, sababi shetda ekan. Ishim yurishmaydi deydi, ishim yurishmaydi. Andoq, mandoq dam sop qo'ying. Akayni ko'rganingga qancha bo'ldi? Ukayni ko'rganingga, opayni ko'rganingga, singlingni ko'rganingga. Domlaning eshing tagida nima qilasan? Ey birodarlar, hozir unga kelamiz. Alloh taboraka va taolo aytayaptiki, "Siylai rahim bilan bog'langan bilan bog'landim, uzilgan bilan uzildim." Muhtaram azizlar, buni qilmaslik, aka-uka bilan, opa-singil bilan bog'lanmaslik nihoyatda og'ir narsa ekan, og'ir narsa ekan. Uni og'irligi nimada uni og'irligi? Rivoyat etiladi. Hazrati payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinai Munavvarada muborak masjidlarda baliq bir va'z qildilar. Katta bir vaaz kıldılar, katta bir nutk kıldılar. Nutklarını son gide dediler. İçinizde sıyla-i rahimli uzgeller bose tursunu çıkıp gitsin, ularını kesabet eden bizlerden dua icabet bulmaydı degene geldiler. Bir cemaate bittesi ötürgen bose kogellerden dua icabet bulmasakken. Ko'pidiku gunohkor, ichgan ham gunohkor, zino qilgan ham gunohkor, o'g'irlagan ham gunohkor. Yo'q, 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 yo'q. Siylai rahmni uzgan bittasi o'tirsa bo'lmas ekan. Mana buni og'irligi qanaqa buni? Siylai rahmning eng kam darajasi qarindosh bilan salomlashib bordi, keldi qilish va hol ahvol so'rab turishdir. Uning yuqori darajasi qarindoshlar ichida moddiy va ma'naviy ko'makka muhtoj bo'lib qolganlarga imkon qadar yordam berishdir. Eng kam assalomu alaykum va alaykum assalom eng ko'pi bilan moddiy ma'naviy qo'llab-quvvatlab turishdir. Qo'llab-quvvatlab turishdir. Ba'zi birodarlar aytadi: "Qora aka, akamni bolalariga, singlimni bolalariga yoki akamga, ukamga, opamga, singlimga zakot bersam bo'ladimi?" Yo, bo'ladimi emas. Birodarlar, zakotni birinchi o'shalardan boshlaydi. Yaxshilik qilishni o'shalardan boshlaydi. Ramazonni, Shavbonni, Muharramni kutib yotmaydi, zakot payti ketsa beraman deb. Ba'zi ulamo qattiq o'vorgan bu gapni. Akang zakotga muhtoj bo'lib, ukang zakotga muhtoj bo'lib, opang zakotga yoki singling zakotga muhtoj bo'lib, sen qanaqa zakot beryapsan degan joylari bor. Ayniqsa qarindoshlar ichida yoshlarni ilmu ma'rifatga yo'llash, bilim olishlariga yordam berish, kasb o'rganishlariga ko'maklashish jamiyat rivojiga katta hissa qo'shgan bo'ladi. Opangiz bolasini, singlingiz bolasini, akangiz bolasini, ukangiz bolasini o'qitishga yordam bering. Eng zo'r yordam mana shu bo'ladi.
Xuddi shunday qarindoshlarning ichida noto'g'ri yo'llarga kirib qolganlari, gunoh ishlarga mubtalo bo'lib qolganlari bo'lsa, ularni to'g'ri yo'lga ko'tarish, qaytarish ham musulmonlik burchi va katta savoblik ishdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mo'minni mo'mindagi haqqini sanayotganlarida 5ta narsa sanalgan. Ba'zi kitoblarda 6ta. Birinchisi ko'rsa salom beradi, shu burchi shu. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Bu bir, ikkinchisi. Aksirsa yarhamakallohu va yashfik tilaydi. Uchinchisi. O'lsa janoza o'qib qo'yadi. Yo'qchi bo'lmasa yuvib qo'yadi, go'rkov bo'lmasa go'rkovlab beradi. Xullas mo'minni go'rkovlab, janoza o'qib, kafallab yuvib ko'mish mo'minga burch bo'ladi. Burch bo'ladi. Ba'zi ulamo aytadiki, farzi kifoya deydi. Farzi kifoya degani ichimizdan bitta odam shu ishni bajarib qo'ysa, ichimizdan bir odam shu ishni qilib qo'ysa, qolganlarimizdan soqit bo'ladi. Agar ichimizdan birorta odam shu ishni qilmagan bo'lsa, qolgan hammamiz gunohkor bo'lib qolamiz. Shuni otini farzi kifoya. Shuni qatorida ko'rsa salom berish, aksirsa yarhamakalloh tilash, o'lib qolsa go'rkovlash, kapallash, yuvib ko'mish, to'rtinchisi nojo'ya yo'llarga kirib ketib qolsa nasihat qilish. Ey o'tir. Bu ish qilinmasakan. Bu ish qilinmasakan. Uchinchi shaxsda gapiradi. Bu yo'lga yurilmasakan, bunaqa ishlarni qilinmasakan, mumkinmasakan deyiladi. Shuni aytib qo'yish vojib bo'lib qoladi, bo'ynida bo'lib qoladi. Va beshinchisi oxirgisi yordamga chaqirsa borish. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu haqida o'zlarining boshqa bir hadis shariflarida uch narsa Allohning nazdida karamlik axloqlardandir. Uch narsa Allohning huzurida hurmatlikdir. Uch narsa Allohning huzurida buyuk savobdir. Nima ekan u uch narsa? Senga zulm qilsalar af qilgin. Shu Allohning oldida kuchli amal. Seni mahrum etsalar bermog'ing. Agar seni bir narsadan mahrum qilib qo'ysa, sen teskarisini qilgin, bergin o'shanga. Uchinchisi aka-ukang bilan opa singling bilan aloqani uzgan bo'lsang, ulab qo'ygin. Mana shu Alloh taboraka va taoloning oldida 3ta katta amal ekan. Mana shu Misrda Zinnuni Misri degan bir valiyulloh o'tgan ekanlar. Ilgari ham aytganmiz bu gapni. O, buni qiyomatgacha insoniyat gapiradi. Bu odam qutbuz zamon ekanlar. Qutbuz zamon. Yer yuzida ikkita qutb bo'ladi. Ikki xil qutb bo'ladi. Siyosiy qutb bo'ladi, ma'naviy qutb bo'ladi. Ana ko'ryapsizmi siyosat qutbini? Bir-biri bilan kelisha olmay jang o'jadal. Ma'naviy qutb unda bitta qutbi zamon bo'ladi, bitta Allohni do'sti bo'ladi. Uni ilmi mukammal, amali mukammal bo'ladi. Shu duo qiladi. 7 iqlimda 7 sulton o'tiradi, unga xizmat qiladi, undan topshiriq oladi. U 7 sultonga 40 ta chiltan xizmat qiladi. U tariqat ahlini tariqat yo'lidagi gaplar, endi shetdagi gap. Misrda Zinnuni Misri degan bir qutbi zamon bo'lgan ekan. Quddisa sirrohul aziz.
Bu odamni minglagan Allohga yetishib qolgan valiyulloh shogirdlari bor ekan. Tasavvur qiling, hammasi Allohning do'stlari bo'lgan shogirdlari bor ekan. Shogirdlar o'zlariga o'zlari savol berib, bir-birlari bilan taftish qilishar ekan. Birodarlar, ustoz qutbiz zamon, yer yuzidagi eng ulug' inson shu odam. Nima amali bilan bu odam bunaqa bo'lib qolgan? Nima amali bilan? Hech kim bilmas ekan. Hamma qatori namoz o'qir, hamma qatori roza tutar, hamma qatori ibodat qilar, hamma qatori hech birorta ishlarini bilishmas ekan bir kuni. Hazrati Zindoni Misri vasiyat qildilar. Vasiyat qilib turib ketidan birodarlar dunyoga kelgan kishi ketmoqdir oxirgi ishi. Bütün kelgan payg'ambarlar, aziz avliyolar, olim ulamolar, bütün insoniyat o'lgan, demak men ham o'laman. Men ham o'laman. Mendan rozi bo'linglar. Desalar shogirdlardan bittasi turib dedi. Ey ustod dedi, sizdan biz rozimiz. Sizga qo'shilib biz ilm o'rgandik. Sizga qo'shilib odob o'rgandik. Siz bizdan rozi bo'ling. Lekin ustoz bitta narsani aytib keting. Nimani aytib ketay? Siz qutbi zamonsiz, buni yashirishni hojati yo'q, hamma biladi. Qanaqa qutb bo'lib qolgansiz, shuni ayting. Desalar Zinnoni Misri hazrat u yoqqa qarab, bu yoqqa qarab turib yotadigan hujralariga ishora qildilar. Hujralarini ko'rsatibdilar. Ustozni pirimizni hujralarda nima bor ekan deb hamma shogirdlar yopirilib kirdi. Yopirilib kirsalar haligi hujralarining ichida Hazrat Zinnoni Misriyning hujralarining ichida bir jinni erkak bilan bir jinni ayol oq yuvib oq taralgan zanjirband o'tirar edi. Qadim odamlar jinnisini davlatga topshirmas ekan. Hozir davlat boqib beryapti-yu jinnini. U paytda o'zi boqar ekan. Hey ustoz, bu jinni ayol kim? Jinni erkak kim bu? Zinnoni Misri aytgan ekanlar. Birodarlar, mana u jinni ayol meni singlim. Mana u jinni erkak meni ukam. Otamdan, onamdan shu ikkita jinni meros bo'lgan. Birovga bildirmadim. Oq yuvib, oq taradim, yedirdim, ichirdim. Agar qutb bo'lsam shuni orqasidan bo'ldim degan ekan. Qutb bo'lsam shuni orqasidan bo'ldim. Jinni bo'lsa ham, g'inni bo'lsa ham akang yaxshi, ukang yaxshi. Jinni bo'lsa ham, g'inni bo'lsa ham opang yaxshi, singling yaxshi. Jinni bo'lsa ham, opang yaxshi, singling yaxshi. Endi biz silay rahim qilishimizga yaxshilik va ihson qilishimizga eng haqlik zotlar kimlar ekanini haqida o'ylab ko'raylik. Kimga qilaylik ihsonni? Qanaq qilaylik? Kimlarga qilaylik? Buni o'ylab ko'raylik. Ularning ro'yxatida to'g'ridan-to'g'ri nasab aloqasida bo'lgan birinchi o'rinda turadi, ya'ni bobo buvi. Otani otasi, onani otasi. Aka, uka, opa, singil, bola chaqasi, amaka, amma, tog'a, xola va ularning farzandlari. Keyingi ulardan uzoqroq qarindoshlar keladi. Bu haqida Qur'oni Karimda ishora bor. Mahram qarindoshlar bor, asabalar deydi. Nomahram qarindoshlar bor. Mahram qarindoshlar o'rni kelsa meros oladi. Nomahram qarindoshlar agar asl qarindoshlar bo'lmasa meros oladi. Hop, u hozir bu tomonga o'tmaylik. Aka, uka, opa, singil, doda, buvi, qaynota, qaynona, amma, xola, tog'a,
Meneşüler, meneşüler mahrem karımdaşlar. Ularını bolları no mahrem karımdaşlar. Ularım karımdaş, lekin no mahrem. Mahrem degeni nikahı haram bo'lgan odamlar degeni. No mahrem degeni nikahı durust degeni. Dinimizde karındaşlık rişdelerini bağlaşke tergib kılış beraberi de bu alakalarını uzuş kattı karalenge. Çünkü özgelerge paydası tegmeydigen hususen yakın karındaşlarının halı bilen işi bölmegen kişi özünün hudbirlik kabuğuna uğralıp kalgen şahstır. Aka ukasi opa singlisi bilen yer talashgan, latta talashgan. Tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim. Boshqa gap yo'q. Qanaqa to'y qiladi, qanaqa aqiqa qiladi. Qanaqa qo'lini duoga ochadi. Birodarlar, Sura-i Zulzilatni kim bir marotaba o'qsa, Qur'oni Karimni yarimiga o'qiganligi bilan tenglashar ekan. İza zulzilatni bir mette okuyan adam Kur'an-ı Kerim'in yarımısını sevabını alırken. Demek iki mette okusa bütün Kur'an'ın sevabını aladı mı? Ha, bütün Kur'an'ın sevabını aladı. İki mette İza zulzilatni okusa. Bismillahirrahmanirrahim. Men qara'a İza zulzilatil ardu zilzalaha tu'dilu lehu nisfel Kur'an ve men qara'a kul ya eyyuhel kafirun tu'dilu lehu rub'al Kur'an وَمَنْ قَرَأَ قُلْ هُوَ اللّٰهُ اَهَدْ تُعْدِلُ لَهُ سُلْسَ الْقُرْآنِ رَوَهُ وَالتَّرْمَذ۪يُّ Kim sureyi izâ zülzületini uksa goya Kur'an-ı Kerim'ini yerimini okigeni gettin. Kim sureyi kulyanı uksa goya Kur'an-ı Kerim'ini törden birini okigeni gettin. Kim قُلْ هُوَ اللّٰهُ اَهَدْنِ uksa goya Kur'an-ı Kerim'ini üçten birine okigeni gettin. Neme uçun izâ zülzület yerimi gettin. Yarımaga tengligini sababini eşting. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. İzâ zulzilatil ardu zilzâlehâ ve ahrajatil ardu athqâlehâ ve qâlel insânu mâ lehâ يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ Yer kattık bir sülkütülse yerde bir katta bir zilzile tursa, yer o'zining ichidagi madallarını, qimmatbaho narsalarını otsa tashqariga, qiyomatda qattiq zilzile bo'lar ekan. Bilmadim anu Richter shkalasi deydi, 15 balmi, 50 balmi bilmadim. O'shanda shu darajada qattiq zilzile silkitar ekanki yer. İçindeki madenler, tıllalar, gümüşler, mervaritler, gevherler, hammesi tuda tuda uyum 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 yatarken. O şende perişteler insaniyetke kursetişerken. Mene şu tıllalar ne deyip, şu gevherler ne deyip, şu metaller ne deyip, aka ukelik, apa singillik alakasını üzgen midilerin? Şu tıllalarını deyip, kumuşlarını deyip, şu arzımegen nerseler deyip, akenden ukenden keçken midilerin, openden sininden keçken midilerin? İnsan bunu oylap görüş gerek. Kaladık o bu dünya ku. Otan teşep getip de senem teşep getesen ku. Onan teşep getip senem teşep getesen ku. He braderler. Aka bilen, uka bilen, opa bilen, singil bilen dünya uçun acıraşmaydı.
bitta hukmi bor. Dindan chiqib ketib murtad bo'lib ketsa ajrashib ketadi. O'shanda ham yedirib ichirish vojib bo'lib qoladi. Eshigingiz tagiga xorzor bo'lib keladi bir kuni. Yedirib ichirish vojib bo'lib qoladi. O'shani kafallab ko'mib qo'yish vojib bo'lib qoladi. Aka uka opa singil bo'lgani uchun. Muhtaram azizlar, bu o'rinda xulosa qilamizki kullu ibn adam xato va xayrul xatoin at-tawwabun. Odam bolasini hammasi xatokor, hammasi gunohkor. Shu gunohkorlarning ichidagi yaxshilari qaysi biri yaxshi unda? Hammasi xatokor bo'lsa, hammasi gunohkor bo'lsa. Shularning ichida yaxshilari xatolarini tushunib tavba qilganlaridir. Tavba qildik, Allohim. Tavba qildik. Istig'for aytamiz yomon ishlarimizdan, yomon qilinglarimizdan. Bir parça yerini deb, ozgina matoni deb arzimagan tillo kumush bir narsa. Shularni deb bir-birini sotga bergan, bir-birini yoqasidan tutgan birodarlar, bu narsalar hali hisob kitob qilinar ekan. Bu ishlardan qaytaylik ekan, bu noto'g'ri ishlar ekan. Qadamlarimizni, fikrlarimizni to'g'rilaylik ekan. Bu qalblarimizdagi niyatlarimizni to'g'rilaylik ekan. Bu ishlar xatolar ekan, yomon gunohlar ekan. Allohim o'shani bizdan kechirgin. Gunohlarimizni kechirgin, xatolarimizni kechirgin. Bundan buyog'iga hayotlarimizni go'zal bo'lishini nasib etgin. Aka-ukamiz bilan, opa-singlimiz bilan mayli topganimizni, atala qo'rmachimizni bir o'zimizcha bir baham ko'rib, mayli bir topganimizda bir narsalar bergan bo'lib, kelsa bir quchoq ochib tushib chu. Alloh taborak va taolo barchamizga o'zi rahm etsin. Shoyat siylay rahm etgani uchun, shoyat akasi, ukasi, opa-singlisiga yaqinlarga yordam bergani uchun Allohim gunohlarimizni kechirsa. Shoyat Allohim taborak va taolo hidoyatiga boshlasa. Alloh taborak va taolo barchamizning gunohlarimizni kechirsin. Hali bu mavzuga yana qaytajakmiz inshaalloh. Yana bir mavzu bergan suvni tejaylik degan shuni eslatib o'tishimizni iltimos bo'lgan bütün masjidlarda shu qo'shimcha yorug'ni omma sifatida keltirilgan. Bot-bot takrorlasak ham, ko'p-ko'p eslatsak ham, afsuski hozirgi kunda masjidlarimizdagi tahoratxonalarda o'ta beparvolik tufayli juda ko'p suv isrof qilinyapti. Mo'min musulmon bila turib, namozxon bo'la turib, masjidning yonginasida tahorat qila turib, shariatimizni isrofgarchilikka qarshi ta'limotlarga amal qilmayotgani ba'zi birodarlarimizni ko'rsak afsuslanamiz. Zinodan harom qilar, zinodan hazar qilardik-ku. Harom xarish, ichimliklardan hazar qilardik-ku. O'g'irlikni harom deb bilardik-ku. Nechun isrofni durust deb biladi? Nechun? U oqizib qo'yib, tahorat qilish u yoqda tursin. Hatto shunaqa masalalar bor. 3 marta yuvgin degan qo'lni, 3 marta og'izni chaygin, 3 marta burun, 3 marta yuzni yuviladi. Demak, boshqa 1 marta mas tortiladi, 3 marta oyoq yuviladi. Shuni 4 marta qilsa-chi, 5 marta qilsa-chi? Qattiq olgan ulamolar bor. 4 tasi makruh, 5 tasi harom deganlar bor. Nega desa, chunki suv isrof bo'lyapti degan. Yonimizda masjid. Hozir o'sha tahorat bilan namoz o'qimoqchimiz. Suvni shaldiratib, oqizib qo'yib, shu bo'lmas ekan, xato ekan bu. Isrof ekan. Isrof bu harom bu. Ozgina harom narsa halol bo'lib qoladimi? Ozgina bir tomchisi. Albatta harom bu. Harom u albatta halol bo'lib qolmaydi. U nafaqat halol bo'lib qolmaydi. O'sha bir tomchi harom narsa bir chelakka, bitta bochkaga tushsa harom qiladi hamma yoqda. Isrof ham shunaqa. Deyarlik barcha tahoratxonalarda ko'zga ko'rinarlik joyga iltimos suvni isrof qilmang degan yozuvlarni ilib qo'yilgan. Ayrimlar bu yozuvlarni ko'rib turib
ularının tagida o'tirib bu ko'rsatmaga teskari ish qilishadi. Suvni o'ta isrof qilib yuborishadi. Tepasida peshanasida turibdi yozuv. Alloh taboraka va taolo Qur'oni Karimda suvni hayot manbai qilib qo'yganini ta'kidlab ko'plab oyatlarni nozil qilgan. Jumladan biz osmondan barakotlik suv yomg'ir yog'dirib uning yordamida bog' rog'larini va o'rib olinuvchi dondullarni hamda tizilgan mevalik navdalar bo'lgan baland xurmolarni undirib o'stirdik. Bandalarga rizq bo'lsin uchun mana shunday qildik. Yana u suv yordamida o'lik shaharni yerini tiriltirdik. O'liklarning o'z qabrlaridan qayta tirilib chiqishlari ham mana shunday bo'lar. Voy voy, bitta urug'ni tashab qo'ysangiz, undan bunday o'sib chiqadi, nihol bo'lib. Kurtak otib, seki navda bo'lib, navdadan bir daraxtga aylanib, o'liklar ham shunaqa chiqar ekan qiyomatda. O'shani misol keltiryapti Alloh. Hozirgi kunda ba'zi bir yurtdoshlarimiz orasida Allohning ulug' ne'matlaridan biri bo'lgan suvdan oqilona foydalanmaslik, aksincha uni isrof qilish holatlari kuzatilmoqda. Ayniqsa yoz faslida ushbu illat va isrof amalimiz yanada ortiyapti. Bu kabi salbiy holatlarni oldini olish har birimizning insoniy burchimizdir. Mehmonxonani svetlari yoqib turibdi, ana uni o'chirib qo'y. Ana zaldagini ham o'chirib qo'y. Mana shu yerda o'tiramiz, bitta xonada mana shu bizga yetadi. Ya domla uni pulini to'lab qo'yganmiz, ana otellar hamma pulini berganmiz, sen pulini berganingda emas u. O mehmonxonani egasi uni to'lab ham qo'yadi. Gap uni tagida o'tirishda, isrof qilib o'tirishda. Iye, men ahli ilm bo'laman u, siz mu'min musulmon bo'lasiz u. Harom ish qilib o'tiramizmi? Qimor o'ynab o'tiramizmi? Zino qilib o'tiramizmi? Aroq ichib o'tiramizmi? Na'uzan billah min zalik. Suvni ham isrof qilib, svetni ham isrof qilib o'tirmaymiz. Shunaqa tushunish kerak buni. Isrofni harom degan. Mehmonxona deydi, pulini to'laganmiz deydi buni deydi. Yoqib qo'yuradi domla buni deydi. Yoq. Yoqib qo'ymaydi. Hajga nimaga kelavding? Umraga nima deb kelavding? Robbimma aytganini qilaman deymiding? Qaytarig'idan qaytaman deymiding? Bo'lmaydi birodarlar. O'sha narsani hayotda qo'llash kerak. Namozdan keyin qaytsak, talabalar yonib yotibdi, mashala bo'lib. Hamma yoq ko'chalar yop-yoriq, talabalar o'chiruvni. To'g'ri pulini to'lab qo'ygandirmiz. Lekin yoqib qo'yish mumkin emas, isrof. Suv, svet, gaz, hammasi, nimaiki, pul, kiyim, so'z, ilm, hamma narsaning isrofi bor. Issiq suv, sovuq suv deb suvni tanlayotgan paytimizda jumrak buzilib qolib, suv sharillab oqib yotganda, shilankadan ko'chaga hovliga suv sepayotganimizda suv ne'matiga muhtoj bo'lib, loyqa suv ichib yashayotgan ko'plab insonlarning borligini bizga ato etilgan barcha ne'matlar haqida qiyomat kuni so'ralishimizni unutmaylik. Bir kosa suv, bir koza suv, yo bir baklashka suvga odamlar muhtoj. U suv bo'lib suv emas, uni bizda molimizga ham ichirmaymiz, shunga zor insoniyat. Shuni unutmaslik kerak. U farqi yo'q, Afrikada bo'ladimi, Osiyoda bo'ladimi, farqi yo'q u. Insoniyat o'shanga zor. Mumkin emas. Bitta misolni aytaman. Qadim
Bo'lardi mana yaqin kunlarda ham ko'ryapmiz. Alloh barakalarini bersin. Juda yaxshi odat bu mehmonning qo'liga suv quyish. Obdassada tayiga haligi tovoqni tutib, de quyadi. Masala. Shuni qancha quyadi? Quyib turadimi? Subhanalloh deguncha quyadi. Alhamdulillah deguncha quyadi. Allohu akbar deguncha quyadi. Bir tasbih quyadi, 3 marta quyadi. Qarang bu islomning odobini. Hammasini me'yori bor. Ha mehmon kelib qoptilar, bir aytovlik odam quyib turmaydi uni shorillatib. Mumkin emas. Muhtaram azizlar, eslatib o'tamiz, Allohimning bergan ne'matlarini tejab foydalanaylik. Isrofgarchilikka yo'l qo'ymaylik. Bu doim fikrimizda tursin. Ayniqsa uylarimiz kelin kevat o'g'il qizlarga bu haqida nasihatlar qilaylik, tushuntirish ishlarini olib boraylik. Hozir yer yuzida bütün suv tanchilligi bor. İçimlik, toza ichimlik suvini taqchilligi bor. Shuni bir o'ylaylik, shuni bir tafakkur qilaylik. Allohim barchamizni hidoyatiga boshlasin. Masala kitoblarda aytadiki, bitta gunohdan qaytgan odam, tavba qilgan odam 70 shahidni savobini topadi. Qaytgan kuni, tavba qilgan kuni, gunohga qo'li yetmasdan, oyog'i gunohga yetmasdan o'lib qolsa shahid o'ladi degan. Masalan, o'sha stalbani chirog'ini o'chirib qo'ysa, uydagi buzilayotgan jo'mrayni tuzatib deb yopib qo'ysa, bu isrof bo'lmasin, tavba qildim, isrof bo'lib qoptiku, Xudoim kechirgin dedi, o'lib qoldi. Gunoh qila olmadi. Shu shahid o'lar ekan. Isrofdan qaytgani uchun ekan. Shunaqa masalalar bor. Allohim barchaga tavfiq bergin. Isrof qilishdek yomon ishdan o'zing asragin. Kalomida isrofchini shaytonni birodarlari degan. Xudoy taborak va taolo undoq balodan barchamizni asragin. O'g'lon qizlimizni, yurtlarimizni asragin. Iloho vatanimizni asragin. Iloho Allohim bergan ne'matlaringa shukr keltirib yashashni barchamizga nasib etgin. Muhtaram azizlar. Ey birodarlar, o'z beton-betonsa hayron bo'layotgandirsizlar. Yangi qurilayotgan Allohning baytini uzunligi 57 metr. Eni 40 metr, 3 etaj. Taxminan 15 ming odam sig'adi. Taxminan 15 ming odam sig'adi. Va bu qurilishlar 50 yilda bir bo'ladigan qurilishlar. Mana shu Allohning baytini oldidagi qabristonga 44 ta mahalladan mayit olib kelinadi. Va birodarlar, otamiz uchun, onamiz uchun qolaversa o'zimiz uchun yodgorlik o'rnatadigan payt keldi. Bitta g'ish bo'lsa ham, bir dona sement bo'lsa ham, bir dona yog'och bo'lsa ham atab shuni bering. Mana shu kunlarda bering. Ertaga buni ta'mir ishlari boshlanib keyin kerak emas bo'lib qoladi u. Keyin boshqa masjidlarga olib borib berishga to'g'ri keladi. Qancha tursa shuncha salovat aytib yotadi bu. Esimizdan chiqmasin birodarlar. 1980-yillarda maktabga borganman, o'rta maktabga borganman. Shu maktabga borganimda birinchi sinf demak o'quvchisiman, sovet davri. Kiril alifbosi alifbesini o'qitadi, A, B, V, G, D deb. Shuni o'rgatgan zot, shuni o'qitgan birinchi ustozim Allohning baytiga ehson qildilar. Yana bir ustozimiz, maktabda o'qigan ustozimiz 1 million so'm pul berib iymon yaptilar. Qori, bizani pul nima bo'larkin? Endi oz bo'lsa ham shu fursatdan foydalanib jamoatni o'rtasida shu ustozlarimga bir javob qilmoqchi edim. Ey ustozlar, sizlar bergan pullarni, sizlar bergan qilgan ehsonni yer yuzidagi milliarderlar, millionerlar qila olmaydi. Xotirjam bo'lsin. Sizlar o'qitib qo'ygan insonlardan bittasi domla bo'lib ishlayapti, shu ishlarni tashkilotchisi. Alhamdulillah. Bunaqadan minglaganini o'qitgan. Mana shular sabr qilib, chidam bilan, sabot bilan bir bolaga harf o'rgatgan.
O'sha o'rgatgan harfini orqasidan Qur'on o'qidik. Hadis o'rgandik, e'tiqod o'rgandik, tarix o'qidik, adabiyot o'qidik. E ustozlar, sizlarni qilgan ehsoningizni hech kim qilolmaydi. Siz uyalmang. Sizni bergan narsangizni hech kim berolmaydi. İloho baxtimizga sizlar sog' bo'linglar ustozlar. Baxtimizga omon bo'linglar. O'sha sizlarni sabotingiz, sizni yuragingiz, sizni mehringiz o'qituvchilarimizni mehridan qolganlarga ham Alloh nasib qilsin. Qachon qarasa birov mushlashib uradi o'qituvchini, bittasi qamiydi, iya bu. Va birodarlar, ustoz o'rgatuvchi, ustoz muallimni urib bo'lmaydi, uni qamab bo'lmaydi. Allohdan qo'rqish kerak. Yana birodarlar, elektro disk ehson qilishibdi. Yana baraka topkur 32 milli gvardiya xodimlari tozalash ishlariga kelib, baraka topkurlar tozalab berib ketdi. Rahbari bilan qarang. Allohning baytini kelib bir hashar qilaylik deb baraka topkurlar. Yana ustalarni osh ovqatlardan xabar olib turishibdi. Yana ancha odamlar ehson qilgan muhtaram azizlar. Buni hamma ro'yxatdagi hammasini biz bilmaymiz. Bilmasligimiz mumkin. Bu ba'zi odamlar bu ro'yxatga tushmagan ham bo'lishi mumkin. Lekin Robbim biladi. Kim nima qilganini, kim nima berganini, qancha ixlos qilganini Robbim biladi. Shuncha mu'min musulmon tahoratlar olib, g'usullar olib, Allohimni baytiga ibodat qilib, ibodat qilaman deb kelganmiz, duo qilamiz deb kelganmiz. Bir qo'llarimizni duolarga ochaylik, amin. İloho Allohim mushkullarimizni oson etkin. Allohim hojatlarimizni ravo etkin. Dardlarimizga davolar bergin, ranjlarimizga shifolar bergin, qarzlarimizga najotlar bergin. Allohim bu baxti ochilmasdan turgan o'g'lon qizlarimizni baxtini, saodatini bergin. Uzoq o'lkalarga safarga ketgan mu'min mu'minotlarni Allohim tirikchilik qilamanmi, ota-onamga, o'g'il qizimga qaraymanmi deb musofirchilikda ishlab yurgan birodarlarimizni Alloh sog'lik bilan, omonlik bilan esalomon vatanlarga qaytargin. İloho Allohim bu ishlari yurishmasdan turgan birodarlarimizni ishlariga kishoyish bergin. Bu birodarlar, bir qancha birodarlarimiz farzand talabida ekanlar. Allohim solih solihah farzandlar bergin. Allohim bu baytinga xizmat qilayotgan birodarlarimizni, İloho Allohim bu beton olib bergan, g'ish olib bergan, temir olib bergan, bu nazr etgan, buni Allohimni baytini Allohim uchun tozalab bergan milliy gvardiyamizni soldatlarini, yigitlarini va boshqa ishlayotgan ustalarimizni, rahbarlarini, moddiy ma'naviy hissa qo'shayotgan barcha mu'minu mu'minotni Allohim bizga dunyoni yaxshiliklarni bergin, oxiratni yaxshiliklarni bergin, qiyomatning azobidan saqlagin. Allohim bir kun qozi bo'lsang, butun insoniyatu mahluqotu mavjudotni bir mahsharga to'plab qo'ysang, bir qocharga joy topolmasdan Allohim bir najot axtarsak, shu qilgan ishlarimizni boshimizga soyabon etgin. Otalarimiz bor edi, onalarimiz bor edi. Bizni deb gunohlar, ma'siyatlarga yo'l qo'ygan edi. Allohim ularni gunohlarini kechirgin, mag'firat etgin. Ilm o'rgatgan, kasb hunar o'rgatgan ustozlarimiz, muallimlarimiz bor edi. Allohim ularni rahmatu mag'firat etgin. Bu hozirda hayot yurgan ustozlarimizni, bizga harf o'rgatgan, bizga adabiyot, ona tili o'rgatgan, boshqa fanlarni o'rgatgan, e'tiqod o'rgatgan, tafsir o'qitgan, hadis o'qitgan, butun ilmlarni, bilimlarni o'rgatgan ustozlarimizni Allohim hayotlarini, umrlariga, rizqlariga, iymonlariga barakot bergin. Ularni umrlari uzun bo'lsin. O'tgan ustozlarimizni mag'firatu rahmat etgin. Allohim bizga dunyoni yaxshiliklarni bergin, oxiratni yaxshiliklarni bergin, qiyomatning azobidan saqlagin.
Allahümme, Allahümme inna nes'eluke s-sihhete vel emanete vel iffete ve husne hulqi ve rıdâe bil kaderi. Allahümme, Allahümme salli ve sellim ve bariku aleyhi bifadlike ve keramik birahmetike ya rahmur rahimin. Fâhir da'vâna en elhamdülillâh rabbil alemin.